Kishi yugurmoqda. BTSdan haqiqiy aqldan ozdiruvchi shou. Video Arya tomonidan Bangtan olami kanali uchun maxsus ovozlashtirildi. Run BTS 5-qism. Chuseok vaqtida biz efirdamiz. Nega biz bu yerdamiz? Nega biz futbol maydonidamiz? Nima, biz futbol o'ynayapmizmi? Shuning uchun bu maydonga keldikmi? Xo'sh, nega biz bu yerga keldik? Biz sizlar bilan Chuseokni nishonlash uchun koreys milliy o'yinlarini o'ynaymiz. Bugun Run BTSda 100 soniya sport o'yinlari bo'lib o'tadi. 100 soniya, faqat 100 soniya bo'ladimi? Faqat 100 soniya. 100 soniya davomida har xil koreys milliy sport o'yinlari o'ynaladi. Har biri uchun 5 ta imkoniyat beriladi. Biz xodimlarga qarshi o'ynaymizmi? Ha, albatta. Agar biz yutqazsak jazo olamiz. Aksincha, ular yutqazsa, ular jazo olishadi. BTSda avvalgi epizodlar uchun qasos olish imkoniyati tug'ildi. BTS xodimlarga qarshi. Cheki-chaki uchun Jungkook, qabr toshlarini urish uchun Suga, kurash uchun J-Hope. Uchirtma uchadimi? Yo'q, Tuo. Tuo bo'ladi. 6-missiya uchun ikkimiz, Jimin va Jin. Juda yaxshi ketyapti. Demak, shiorimiz bilan boshlaymizmi? Hoy, bu nima? Qani boshlaymiz. Jungkook, qani boshla, boshla. 7, 8, 9, qani, ur, ur. Bajarildi, davom et. Yaxshi ketyapti, qani. Suga tushira olmadi. Jungkook, boshla, yaxshilab qil. Qani keyingi bosqichga o'taylik. Hoy, nima qilyapsiz, tezroq. Hoy, bu qanday qilinadi? Siz qila olasiz, tezroq qiling. Men yordam beraman, Buni qanday qilish mumkin? Qilib bo'lmaydi-ku. Sen meni uni yeyishdan mahrum qilding. Sizlar bajara olmasangiz, menikigacha yetib bormaydi. Axir buni qanday qilish mumkin? Ko'raylikchi, qanday qilsa bo'lar ekan. Ana boshqa kimdir sinab ko'rsin. Buni qanday qilish mumkin? Rostdan buni qilib bo'ladimi o'zi? Men qilaychi, meni oyoq barmoqlarim kuchli. Menimcha buni hech kim qila olmasa kerak. Ajoyib tana, ajoyib tana. O'yinchini almashtiramiz. Ikkinchi imkoniyat. Oy, 5 yoshda qayerga ketyapsan? Besh tashla, qani bor? Qani tezroq buni qil, buni qil. Vi tufayli raund boy berildi. 3-imkoniyat. Jungkook va Vini o'rni almashtirildi. Shu yergacha mukammal qilyapmiz. Suga tushira olmadi, boshdan boshlash kerak. Ammo Vi joyida. Ugani jahlini deb cho'p tashqariga chiqib ketdi. Endi nima qilamiz? Nima qilamiz? 야, 이거. 야, 뭐야 이거? To'rtinchi imkoniyat. 야, 터치야, 터치. 야, 빨리 빨리. 저거. Jungkook, shoshil, shoshil, kalsiy, kalsiy, kalsiy. Seni bo'ying o'sib bormoqda, bo'ying o'sib ketyapti, bo'ying o'sib ketyapti. Jimin men ham o'zimnikini qilishni istayman deb baqiryapti. Beshinchi so'nggi imkoniyat. 100 soniya, tezroq qilaylik. Qani, siz juda tezsiz, barakalla, qani. 빨라, 빨라, 빨라. 야, 야, 차분하게. Qani uddalaysan, qila qol. 그렇지. 와, 가벼워. 좋아. 와, 가슴 Juda keng 넓어. ko'kraklar. Jin portlatyapti. 오케이, 오케이, 오케이. 야, 빨리. Qani tezroq bo'linglar, men sir ketishni istamayman. Kalsiy, bo'y o'sadi, qani tezroq. 좋아, 좋아. 좋아, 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 좋아. G'oyat Jiminga navbat keldi. Hobi Hyung, oxirsiz. BTS 100 soniya sport o'yinlari, biz buni muvaffaqiyatli bajardik. Jazo olishga tanlangan menejer. Keling janob, keling. BTS mana shu masalliqlardan foydalangan holatda o'zlari xohlagan nima tayyorlashsa, o'shani menejerlar ichishi kerak. Ular buni tayyorlashyapti. Hamma narsani aralashtirib tashlashyapti. 물이 없어. 안돼, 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 안돼. Keling mana bularni ham aralashtiramiz. Yaxshi fikr. Mana bularni ham qo'shamizmi? Kelinglar mana bularni ham qo'shaylik. Allaqachon uni tarkibida sirka bor. Bizga ularni o'ldirish mumkin emas. Buni hidini qaranglar. Kelinglar buni ham qo'shamiz. Voy! 아이고, 아이고, 아이고. 아이고. 정국이 잘 섞어주네. Sizlarga sirka yoqadimi? Sizlarga sirka yoqadimi? Mendan rahmdor bo'lishni kutmanglar. Oh, buni hidini qaranglar. Endi wasabi qo'shamiz, wasabi. Yana limon o'rniga bu bilan bezatamiz. 제가 그거 할라 Bu 했어요. juda chiroyli ko'rinyapti. Limon o'rniga bu juda chiroyli. Oh, juda yaxshi ko'rinyapti. Bu juda ham mazali, ishonavering. ba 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 ba. Uni hidlamanglar, hidlamanglar, shunchaki ichinglar. Biz g'alaba qozondik, g'alaba, g'alaba. O'zi yo'q bayrami uchun BTS maxsus yugurdi va bu nihoyat tugadi. Biz g'alaba qozondik, biz g'alaba qozondik. Run BTS davom etadi. Yugur!